hammaga assalomu alaykum. Target Pro kursimizga xush kelibsiz. Birinchi modulimizga boshlanishi uchun biza teoriyani, ya'ni Target Pro kursimizga kirishni o'tamiz. Bu modulimizda biza polniy algoritmlar, Instagram va Facebooklar qanday ishlashini aniqlashtirib olgandan keyin 3-moduldan boshlab reklamani so'zlashni boshlaymiz. Qani ketdi. Qandoq qilib Facebook va Instagram algoritmlari maqsadli auditoriyani aniqlashadi? Keling, bugungi darsimizda biz algoritmlar qandoq qilib ishlashini tushunib olaylik. Bu platformalarda qandoq qilib millionlab foydalanuvchilarning orasidan aynan sizning mahsulot yoki xizmatingizga mos keladigan odamlarni topishni ko'rib va o'rganib chiqamiz. Ushbu bilimlar sizga auditoriyangizni aniqroq maqsad qilish va reklama byudjetingizni samaraliroq ishlatishga yordam beradi. Hozirgi kunda Facebook va Instagram platformalarida reklama qilish eng asosiy kuchi bu algoritmlar. Algoritmlar katta hajmdagi ma'lumotlarni tahlil qilib, sizning reklamangizni to'g'ri odamga ko'rsatishga yordam beradi. Algoritmlar foydalanuvchilarning qiziqishlarini, qidiruvlarini, xatti-harakatlarini kuzatib, shuningdek, ularni platformada qanday yurishini va nimaga qiziqishini aniqlashtirib olishadi. Oddiy misol olamiz. Siz moda kiyimlarga reklama qilmoqchisiz. Algoritmlar sizning reklamangizni aynan modaga qiziquvchi va Toshkent shahrida yashovchi ayol kishilarga ko'rsatadi. Bu reklamangizni samaradorligini oshirib va sizning byudjetingizni behuda sarflashdan olib qochadi. Bugungi darsimizda biz hozirgacha tushunganimiz algoritmlar qanday qilib maqsadli auditoriyani aniqlashini ko'rib chiqdik. Ushbu bilimlar sizga kelajakda kerak emas byudjetingizni sarflamasdan turib shundan olib qochadi. Ya'ni bu bilimlarni ishlatsak, ertaga target yoqishingiz ancha oson bo'ladi. Keling endi Facebook va Instagram algoritmlarining mashinaviy o'rganishi o'zi qanaqa ishlashini aniqlashtirib olamiz. Bu jarayon orqali algoritmlar o'z-o'zidan o'rganib, sizning reklamangizni yanada samaraliroq qilib beradi. Dars oxirida siz mashinaviy o'rganishni qandoq qilib reklama kompaniyalaringizga yaxshi ta'sir qilishini aniqlashtirib olasiz. Mashinaviy o'rganish texnologiyasi algoritmlarning o'z tajribasidan o'rganib jarayonidir. Algoritmlar ma'lumotni qayta tahlil qiladi va foydalanuvchi qaysi reklamaga qanaqa munosabatda bo'lganini aniqlashtirib va keyingi reklamaga yaxshiroq ishlashga harakat qilib beradi. Bu orqali har bir foydalanuvchi uchun individual reklama tajribasi yaratiladi. Oddiy misol olamiz. Agar foydalanuvchi ko'proq videolarni yoqtirsa, algoritmlar, конечно, videolarni ko'rsatadi. Agarda rasmlarga qiziqadigan bo'lsa, xuddi shunaqa gap, rasmlarni ko'proq ko'rsatadi. Shuningdek, foydalanuvchilarni platformada qaysi vaqtida faol ekanligini aniqlab, reklama ularni ko'proq kuzatayotgan vaqtida tushunib, o'sha payt ko'rsatadi. Ya'ni, qo'pol qilib aytganimizda, algoritmlar va ularni o'rganishi qanaqa o'tadi? Siz qanaqa harakat qiladigan bo'lsangiz, aynan shunga moslab turib, siz uchun shuning uchun individual ko'rsatkichlar qilib beradi. Do'stlar, e'tiboringiz uchun katta rahmat. Birinchi darsimiz ham yakuniga keldik va bu darsimizdan keyin uy ishi qilish esdan chiqmasin. Qo'lingizga yanada ruchka bilan bloknot olib, darsda o'rgangan narsalarni yozib chiqib ketsanglar, o'shandagina miyangizda qoladi va oxir oqibat natijaga erisha olasizlar.